assalomu alaykum aziz bizni bizni kanalimizni kuzatib borayotgan muxlislar endi obuna bo'lmoqchi bo'lganlarga obuna bo'lishni tavsiya qilamiz kanalimizga like bosing podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying kommentariyalar yozib qo'ying bizga obuna bo'lganlarga esa kattadan katta rahmat deymiz va bizni kuzatishda davom eting hali hammasi oldinda yaxshi yaxshi narsalar bilan sizni xursand qilamiz degan umiddamiz assalomu Ush alaykum ushbu as tunda va yer shani boshqa qismida tong otayotgan mahalda bizni kuzatayotgan do'stlar birodarlar azizlar yurtimizni jonkuyor fidoyiy insonlari va albatta do'stim otabek masofadan turib siz bilan mana ko'rishib turibmiz sizga ham assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh charchamayapsizmi vaalaykum assalom atllhra albatta boya aytib o'tgandek do'stimiz подписаться tugmasini bosing agar mabodo ma'qul kelmasa dislayk tugmasi ham bor xohlasangiz uni ham bosishingiz mumkin bizda demokratiya xohlagan ishingizni qilishingiz mumkin ya'ni bosish nuqtai nazaridan qayerda tugmachalarni va kunning eng muhim ma'lumotlariga o'tamiz otabek kun davomida kun davomida ro'y bergan voqeliklarni o'ylaymanki kuzatib bordingiz muntazam va tongni bozorda qarshi oldik to'g'rimi ha bozorlardagi narx ajoziy ma'noda narx narx navolar bozordagi narx navolar qanaqa bo'lyapti nima bo'lyapti sunnat hamma narsa qimmat bo'lib ketdi qimmatlashyapti kartoshkalar qimmat go'sht qimmat sabzi qimmat tarvuz qovun qimmat qimmatlikka qimmat bozordagi narxlar tinimsiz o'syapti tinimsiz o'syapti rostini aytganda chindan ham mana shunday bu yerda keltirilgan raqamlarni ko'rib ochig'i sal odam hayron qoldi balki kimlargadir erish ham tuyulgan bo'lsa kerak xususan go'shtning narxi o'ttiz besh mingdan boshlanishiyu yana qolgan o'sha poliz mahsulotlariga o'tsak kartoshka piyoz tarvuz qovunlarni narxi ham haqiqatdan ham obyektiv olib qaraydigan bo'lsak bozorda o'zimiz real holatda juda ham qimmatligini ko'ramiz go'shtlar oltmish besh yetmish ming tarvuz qovunlar o'n ming so'mdan umuman past narxini topib bo'lmayapti kartoshkalar ham to'rt ming so'm ayni pishiqchilik paytida mana shunday narx navo albatta ya endi sunnat bitta narsani bitta narsani bilingda bular balkim toshkentdagi narx navo emasdir balkim balkim bu busurxondaryodagi narx navodir balkim farg'ona vodiy taraflardagi narx navodir nima bo'lganda ham kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa bemalol o'zlari kirib ko'rib olishi mumkin lekin haqiqatdan ham narx navolar biroz farq qilgandek nazarimda to'g'ri keyingi mavzuga o'tamiz koronavirusni davosini topgan amakini ko'rdizmi birgalashib ko'rsak nima deysiz Yo, yo'q aslida kulgimizdan xafa bo'lmanglar aziz tom bizni tomosha qilayotganlar shunchaki o'zi <laughs> shunaqa kulaman deydi-ku. Məngə qəşəmə alış bir nərsəni verəm, xudo şarma kəmsə 50 faizə düşələrdi. Ortoq professorlar çıxıqlar. Gabə qısqəsi mənə işəmədi heç kim. Doktor niyəm kələyə yox, professor niyəm kələyə yox. Pul dəklədiyi onbəsən, Rusiya da çıxaratıb. Yoxsa məydə karpamı yoxsa gəmdə çıxıb görə də. Ütü soqul işməse 2 saatda 30 yerə düşdü. Daha qısqasam, qancəyəsam minisi kirgizmə demədi. dorini bularni qo'liga berib yuorman uyda qoling emas o'n kundan keyin uydan chiqing shiorni yozasizlar televizorga <laughs> <laughs> As hammalaring assalomu alaykum o'zbekiston xalqi o'rtoq shavkat miromonovich man kosonsor rayonidan tug'ilganman shu yil yigirma yettinchi fevral kuni eksport qilib bordim rossiyaga natijada yo'l bukilib qoldi keyin to'satdan olti kishi chalindi 21. mart kuni edi ha ular keyin may oyida xullas xullas qisqacha versiyasini aytib beramiz tomoshabinlarimizga siz ham ko'rgansiz men ham ko'rdim <laughs> juda ko'pchilik ko'rdi <laughs> lekin ko'rmaganlarga <laughs> amaki rossiyaga piyoz olib borgan karantin bo'lib qolgan yopilib qolgan rossiyada qolib ketgan amaki bilan birga turganlarda oltitasi koronavirus bo'lib qolgan amaki nimadir dori qilgan химичи qilgan bergan tuzalgan ular undan keyin yana kimlardir mazasi bo'lmagan ularni ham tuzatgan keyin amaki mana tuzata olarkanman o'zi qo'limdan kelar ekan deganda rossiyada buni e'lon qilmayman men xalqimga o'zbekistonga olib boraman o'sha yerda olib borib menga puli ham kerak emas boshqa narsasi kerak emas o'sha yerga olib boraman deb kelgan kelgandan keyin sog'liqni saqlash vazirligiga murojaat qilibdi televideniyaga murojaat qilibdi yana boshqa instansiyalarga murojaat qilibdi o'zi namanganlik ekan namangan televideniyasiga murojaat qilibdi hech kim quloq solmabdi oxiri namanganliklar degan telegram kanalda e'lon qilishibdi endi nima <small> deysiz bir qiziqib ko'rish kerak a menimcha baribir har qanday odam baribir murojaat qilish huquqiga egaku sog'liqni saqlash vazirligidagilar vaziridagilar albatta qiziqib ko'rishsa bo'lardi har holda balkim chiqmagan chiqmagan jondan umid ha shunaqa o'shaning uchun juda qiziq endi boya biz avvalida koganimizni ko'pchilik balki noto'g'ri tushunar amakiga mutlaqo daxli yo'q bu kulgini men ochig'i bu kulgimizni sababi bunga o'xshash holatlar <laughs> ko'p yuz berganda yurtimizda ya'ni mosh tabiblar ko'p chiqqan kimdir no'xat bilan tong saharda davolash kerak kimdir mayiz bilan davolash xususan mana shularga borib tarqalib ozgina istehzoli kulgi mig'idagi kulgi tabassum yuzga yugurishi shu bilan bevosita bog'liq umuman olganda otabek haqiqatdan ham chiqmagan jondan umid va buni ham qaysidir ma'noda balki qo'llab ko'rish kerakdir shuncha xalq jabr chekayotgan qo'llashdan oldin tekshirib ko'rish kerak bir birov qiziqib ko'rsa <laughs> hech bo'lmasar kimdir kimdir qiziqib ko'rsan nima o'lyapti nima qo'yapti ol yani, amaki qilayotgan daolar lekin juda katta davolar u bitta koronavirus emas boshqa boshqa kasalliklarni ham davolayman deyapti o'shaning uchun endi ha bunda o'zi ba'zi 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 nigohlar an aytadiyu ko'p narsaga davo anvi bir tabib haqida ham latifa chiqib ketandiku foyda ko'p foydasi bormi buni desa albatta foydasi bor mana uy qurdim moshina oldim mana shuncha <toms> to'y <toms> qildim deydiyu o'shanga o'xshab balki buni ham foydasi bo'lishi mumkin chuqurlashmaymiz aziz do'stlar keyingi ma'lumotga o'tamiz avtomobilda haydovchilarni o'zi ketayotganda niqob taqishi qoidasi o'zgardimi bilasiz avtomobilda bir kishi ketayotgan bo'lsa rulda agar siz avtomobilni boshqarib ketayotgan bo'lsangiz yoningizda orqangizdagi ikkita o'rindiqda hech kim bo'lmasa ya'ni avtomashinada sizdan boshqa hech kim bo'lmasa niqob taqishingiz kerak emas edi hozirchi hozir o'zgardimi sunnat <närmit> <yuk> xuddi mana shu murojaat bilan jurnalistlar blogerlar ichki ishlar vazirligi matbuot xizmatiga bog'lanishgan va bu qoida o'zgarmagani yana bir marotaba ta'kidlangan esingizda bo'lsin muhtaram haydovchilar mabodo ichki ishlar yo'l patrul xizmati xodimlari sizni to'xtatib nega maskani niqobni taqmading desa yoningizda hech kim bo'lmasa <imledim> siz qo'rqmasdan taqmaslik huquqiga egaligingizni aytishingiz mumkin jarima yozdirib yurmang jarima yozyap bazi ba'zi ba'zi inspektorlar jarima yozyapti ekanku ular qayerdan yozadi bunaqa narsani jarima karantin qoidalariga zid deb turib agar qo'l qo'ydirsa shuni bilingki agar qo'l qo'ysangiz jarimani to'laysiz shuning uchun sudga oshirishlarini talab qiling va sudda aytingki albatta o'zingiz uchun video tasvirga tushirib qo'yishingiz kerak o'zingizni himoya qilish uchun man ham avtomashinamda mendan boshqa hech kim yo'q edi endi bilib bo'ladimi ertaga sudga chiqqandan keyin yonida sakkizta odam bordi deb qolsa o'zingizni oqlash uchun hech qanday videoingiz bo'lmasa albatta yutqazib qo'yish ehtimolingiz bor mana xullas xullas hozirgi karantindagi qiyin davrda inspektorlar ichki ishlar boshqarmasi dan xodimlari davlat avtomobil nazorati xodimlari sizlardan shunchaki iltimos bu agar imkoniyati bo'lsa insonlarni o'sha ogohlantiring boshqa qiling ularni yaxshilikka chorlang ular o'sha qoidalarga chorlang lekin o'ziz qilayotgan ishga sovuqqonlik bilan yondashmang va xato qilmang chunki ayni davrda hech kimni xato qilishga haqqi yo'q albatta kimnidir xatosi kimnidir jabriga o'ynab qo'yishi ham mumkinda buni orqasidan kimdir jabr chekishi moddiy tomondan jabr chekishi bor gap shuning uchun aytganingizdek balki ayrim yo'l patrul xizmati xodimlari buni bilmas karantin qoidalariga zid deb o'ylab yozayotgandir ana shu insonlar yaxshilab karantin qoidalarini o'rganib olishsa menimcha siz ham kabob ham kuymas edi keyingi ma'lumotga o'tamiz otabek u ham bevosita avtomobillar bilan bog'liq shekillia bog'liq bo'lganda ham bu juda yam ko'plab yurtdoshlarimizni taxminan uch yildan beri qiynayotgan mavzu avtomobil oynalarini qoraytirish ya'ni oh. tonirovka masalasi oh, bu <laughs> boylarniku menimcha chimin chaqqanda ham bir men <laughs> <laughs> bir <bunlar> narsani aytib <laughs> beraman sizga bilasizmi <laughs> avtomobillar moshinasini qoraytirish deganda bitta gap esimga tushaveradi bu latifaga ham o'xshaydi ba'zidachi bir uh, uh -huh. o'sha odamdan so'rashibdi avtomobillarni moshina nimaga biz avtomobilimizni oynasini qoraytira olmaymiz desa u odam aytibdiki yo'q siz pulni to'lamaganingizdan keyin qoraytira olmaysiz a nimaga qoraytiraolmayman desa achunki bilmaymizku moshinani ichida kim ketyapti buni ichida haligi jinoyatchi ketyaptimi boshqa bo'lyaptimi moshinani ichida nima olib ketyapti qanaqa odamlar ketyapti nima voqealar sodir bo'lyapti bilmaymizku o'shaning uchun siz moshinani oynasini qoraytiraolmaysiz debdi a keyin bu yoqda o'tirgan odamlar yana savol beribdi pulni to'lasak bo'laveradi qoraytirsak bo'laveradimi desa ha bo'laveradi degan ekan o'sha narsa esimga tushaveradi har safar juda katta rezonanslarga sabab bo'lgan voqea xullas bir o'ylab bu ham jiddiy masala yana shu joy aytishimiz kerakki partiyalar uyg'onmoqda desak menimcha adashmagan bo'lamiz chunki bu partiyaning milliy tiklanish partiyasining tashabbusi bu yerda mana shu ko'rishimiz mumkin milliy tiklanish demokratik partiyasi tonirovkani bepul qilishni taklif qildi uh, deputatlar uyg'onyapti partiyalar uyg'onyapti bu albatta xalqning foydasiga va shu o'rinda men ham yodimga latifa tushdi bittasi oltin baliq tutib olib moshn oynalarini qoraytirib ber yigirma million pulini to'lab qo'yb bo'ldi ettirib yuraver degan ekanda o'shanga o'xshab endi qani qaniydi o'sha oltin baliqni tutib olib moshinamni ettirib oynasini yuraetsa bemalol bepulku boraver vip deb deih yeah, ham mumkin ehtimoli yo'q emas endi yoz yeah. yeah. tugayapti bu masala kun tartibidan tushyapti bevosita chilla chiqdi quyosh nurlari ham sekin sta so'nadi hozircha bu ham g'animat lekin baribir o'zbekiston sharoitida sharoitida keyinchalik ham umuman quyoshni zarari ko'pligi isbotlangan va qani qanidi endi olinglar mana bemalol ha yana bir narsa insof yuzasidan sal kamaytirgan holatda foizini ja qop qora qilib emas foizini ozgina kamaytirib quyosh nurlari jiccha tushadigan qilib ani aytadiku mig'ia mi'ida kulib turadigan qilib quyosh tushadigan qilsa menimcha o odamlarga ham foyda bo'lsa foydaka ziyona emas yurak xastaligi bilan bog'liq insonlar uchun juda foydali bu ha yana o'sha ani latifalarimizga ba'zi bir odamlar yoki boshqa bir insonlar xafa bo'lishmasin bu shunchaki gap xolos bu shunchaki o'zimizni haligi shaxsiy fikrimiz o'zimiz kallamiz kelgan ko'cha ko'yda hammamiz eshitgan latifa yoki gaplar o'sha kimnidir shaxsiyatiga yoki g'ururiga tegib ketish anaqasiga nima deydi tegib ketmasin bu ham ko'pchilik bilgan latifan to'g'risibi esga oldik ha ko'rishsin agar xohlasa qilishsin nima o'shani xohlamasa qilmasin mayli bepul bo'lsa ham qoraytirmayman m oynam moshinani moshinamni oynasini shuning uchun bilganday o'zlari bilishaversin xop keyingi xabar qariganingizda foyda beradi keyingi xabarga o'taylik bir xil bir xil narsalardan gaplashaversak g'alatimikan beshku tumani <coughs> tibbiyot birlashmasi rahbari ish so'rab kelgan hamshiraga eshigini ko'rsatib qo'ygani uchun ogohlantirildi o'zi shifokorlarga bo'lgan talab juda katta bo'lib turgan bir paytda qaysidir inson vijdonsizlarcha chiqish eshigini ko'rsatishi menimcha latifalarni davomiga o'xshaydida bu ham bir oshga oshga guruch kerakku lekin guruching kerak emas mana zirbek tashlab qo'ygan lekin guruch kerak emas deganday bo'lgandek tuyuldi bir tarafini ham bir tarafini ham hisobga olish kerakki misol uchun o'sha hamshira qanaqa bo'lgan uni ish faoliyati davomida yaxshi hamshira bo'lganmi yaxshi hamshira bo'lmaganmi balkim o'sha uni ishga olmagan odam uni yaxshi hamshira emasligini bilar balkim uni ishga olmagan odam o'sha hamshirani xatolarini bilar boshqasini o'shan uchun bu masalada bir narsa deyolmayman buni o'sha o'z o'zlarini o'rganib o'rganib chiqishgani ma'qulroq lekin vijdonlariga havola deysiz ha lekin hozirgi kunda aytganingizdek hamshiralarga bo'lgan doktorlarga bo'lgan shifokorlarga bo'lgan talab katta va hamma joyda ularni ishga qabul qilamiz deyishyapti shuning uchun salgina e'tiborliroq bo'lish kerak amakini ham baribir bir ko'ringlar bir agar bir kimdir nima baribir bir tekshirib ko'rish kerak balki shu aka bir chaqirib k ko'rsalar bo'larimi hamshirani haydab yuboribdilar balki amaki bilan gaplashib ko'rarlar balki ha balkim amaki balkim bir yaxshi nimalar bildirarlar balkim takliflar aytardilar ha yaxshi takliflar bildirishi mumkin to'g'ri hop innovatsion sog'liqni sure. saqlash milliy palatasi covid o'n to'qqizga chalingan bemorlar davolash bo'yicha vaqtincha tavsiyalar platar ekspert e ekspertizasiga taqdim qilinmagan debdi palata -e ekspertizasiga taqdim qilinmagan debdi buni bu ai adashmayotgan bo'lsam covid o'n to'qqizga chalingan bemorlarni davolash bo'yicha vaqtincha tavsiyalar berildiku aha dog'rilar mm -hmm. ro'yxatichi shakllantirildi uyizda aha statsionarda emasda uyda uy holatida davolanish bo'yicha tavsiyalar berilgan edi ana o'sha bo'yicha e'tirozlarga berilgan javob bo'libdi juda ko'pchilikda muhim savollar judayam ko'plab savollar paydo bo'ldiki arbidol mumkinmi yoki yana ba'zi bir dorilar mumkin emasmi shu shu nuqtai nazardan mana shu narsani hozir ular ham o'zini oqlagandek menimcha intervyu berishgan va buni ham agar qiziqadiganlar bo'lsa kirib uh, turli o'sha informatsion saytlardan bevosita o'qib xulosa chiqarishlari mumkin taynirвка ta masalasiga yana qaytamiz aziz do'stlar milliy tiklanish partiyasi taniroвкаni bepul qilishni taklif qildi ha boyagi mavzu bu hmm. o'sha boyagi mavzu bu boshqa in, uh, informatsion saytdagi berilgan axborot deyarli mavzu o'sha o'sha Mm. Uh, mavzu o'sha o'sha yo'q biz bepul qilish taklifini berganini aytmadikku milliy tiklanish partiyasi bepul qilishni taklif qilibdi yaxshi bir nimanidir hech bo'lmasa bepul qilaylik deyishibdi shu tanirovkani bepul qilib qo'ya qolishsin mayli <huteli> ko'pchilik bo'ladi endi foydasi tegadi ko'pchilikka foyda lekin muhim mavzu bor otabekmavzu juda ham muhim mavzu avgustni biz imtihonlarsiz qarshi oldik e'tibor bergan bo'lsangiz nechi yildan beri birinchi avgust imtihonlar kuni u yiqib to'polon hamma tashvish shirin tashvish bilan yuguramiz shu nima bo'ldi nima bo'ladi endi mana birinchi avgustda imtihon bo'lmadi men ham hayron bo'ldim birinchi avgustda ko'chalarda to'la abituriyent bo'lardi endi nima bo'ladi endi ana endi bu mavzu uh, prezidentimizni e'tiborlarida ekan va stadionlarda o'tkazilishi taklif etilgan qachon o'tkazilishi esa komissiya ayni damdagi o'sha maxsus komissiya belgilab beradi lekin bu juda yam yaxshi bo'lib taklif bo'lgan stadionda ochiq havoda kasal yuqishi kam va ustiga ustak salqin vaqtda o'tishi alohida aytib o'tilgan ustiga ustak ikkita smenada ya'ni tezkorlik masalasi ham yani tez qisqa muddatda 'shu besh kun olti kun ichida o'tkazib yuborish uchun ikkita smenada salqin vaqtda o'tkazish juda yaxshi taklif bo'libdi haqiqatdan aytganingizdek kechqurun ko'chadaan ertalab borib olib soat o'nda kiraman deb odamlar kutib boshqa qilib turgandan ko'ra kechki salqinda borib bemalol navbati bilan kirib o'tirib salqinda stadionda o'tirib ochiq havoda miyasi ham yaxshiroq ishlaydi bu yil o'qishga kiradiganlar ham balkim ko'payib ketar shuni orqasidan to'g'ri keyingi mavzu pul bilan bog'liq ilk marotaba ilk marotaba to'g'risi duch keldim bunaqa mavzuga soliq organi tadbirkordan sakkiz milliard so'm pulni noqonuniy undirishga uringani ma'lum bo'ldiodida olti milliard so'm ha olti milliard so'm olti milliardda balki meng chiroq a chiroq chiroq yorug'ida adashmabman olti milliard so'm ekan juda kichkina summa ekan judayam kichkina summa ekan ko'zlarim ham qamashib ketdida bu raqamni nko'rib milliard ko'rib o'shani aytyapmanda hozir odamlarga sakkiz milliard desangiz o'zi aslida olti edi deb anai odam keyin nima bilan chiqmasin haligi davo bilan chiqmasin iddao bilan chiqmasin ikki milliard ham katta summa o'zi aslida hozirgi kunda hozirgi kunda emas umuman har doim katta summa bo'lgan to'g'irlab k ha hato'g'ri buyerda milliardlar haqida gap ketyapti muomaladan chiqarilgan besh yuz so'm haqida emas yoki сдачаga qaytarilgan gugr gugur haqida emas to'g'ri lekin baribir o'sha korrupsiyaga qarshi yurtimizda keng qamrovli yaxshi ishlar amalga oshirilyapti nazarimda va to'g'ri ham bo'lyapti jiddiy qilib aytganda tez kunlarda mana shunaqangi korrupsion amallarga yoki bo'lmasam tadbirkorlardan pul so'rayotgan qandaydir bir nokas insonlarni qilayotgan ishlariga tez orada chek qo'yilishiga umidvormiz hammamiz ham korrupsiya korrupsiyaga qarshi tuzilgan tashkilot albatta bu narsalarni joy joyiga qo'yishiga umidvormiz ilohim shunday bo'lsin bu jamiyat tozalanishida juda katta omil bo'ladi demak keyingi mavzuyimiz yana koronavirus bilan bog'liq koronavirusga olingan test nima uchun ba'zida noto'g'ri chiqadi mutaxassis izoh berdi agar qiziqsangiz bu maqolani ham to'liq o'qib ko'rishingiz mumkin bu ham intervyu shaklida uyushtirilgan kecha xuddi shu mavzuni esingizda bo'lsa otabek gaplashgandik ba'zilar uch marta test topshirgan ba'zilari besh martalab ham topshirgan ba'zidar bir martadayoq natijaga erishgan umuman test nisbiy tushunchaligicha baribir manimcha qolyaptida nisiy shunndi endi uni shuning uchun ham oxiri shifokorlar ham aytdiyu maxsus komissiya ham aytdiku belgilari bo'lsa olinaveradi endi buyog'itet ikkilanchi holatga aylandi deb oxiri shunga kelindi butun dunyoda men hozir kuzatyapman testlar ustida hali ham ishlanyapti misol uchun yangi zelandiyada avstraliyada uh, buyuk britaniyada testlar ustida hali u vaksinani qo'ya turing testlar hali yuz foiz aniq natijani bermayotganidan davola kasalni o'zi mutatsiya bo'lyapti deyaptiku kasalni o'zi bitta kasal emas deyaptiku yana yondosh kasallar yana boshqa kasallarga aylanib ketyapti deyapti bu davom etadigan narsa ha hali bu serial ancha uzoq davom etadigan ko'rinadi endi o'sha davlatimiz rahbari ham prezidentimiz ham aytib o'tdilarku bu narsa bilan yashashni o'rganishimiz kerak bevosita baribir bundan qutulib qololmaymiz o'shaning uchun har doim mana shu yurtimizda bo'ladigan bo'lsa shu bilan yashashni o'rganishimiz kerak shu bilan birga hayot kechirishni o'rganishimiz kerak deb aytganlari uchun ham haqiqatdan ham bu narsa bilan endi yashashni o'rganishimiz kerak niqob taqib yurishni gigiyena qoidalariga amal qilishni ishlarimizda e'tiborliroq bo'lishni o'rganishimiz kerak bo'lmasam baribir qiyin ha albatta mana bugun <laughs> kun nihoyasiga yetdi soat tungi o'n ikkidan ikki daqiqa o'tdi va bugungi ma'lumotlarga ko'ra o'zbekistonda yetti yuz qirq ikki kishida koronavirus aniqlangan va hozirda umumiy aniqlangan mavjud bemorlarning to'qqiz yuz qirq beshtasini ahvoli og'ir ekan sog'ayganlar soni deyarli yigirma mingga yaqinlashib qolgan buguni o'zida sakkiz yuz to'rtta bemor shifoxonadan uyga kuzatilgan juda judayam yurakni siqadigan ko'rsatkich <laughs> va oltita o'lim bo'libdi oltita o'lim bo'lgan juda judayam yomon yetti yuz qirqikkita shunday karantin choralariga qaramasdan raqamlar sakkiztaga yaqinlashgan albatta yomon uyda qolish kerak uyda qolish kerak iloji yo'q o'zimizni ertangi kunimizni o'ylasak uydagilarni o'ylasak uyda qolmagan taqdirimizda ham albatta ehtiyot choralarini allohga tavakkul qilgan holatda avvalambor va o'zidan so'rab ko'chaga chiqayotganimizda ham lekin sabablarni qilib qo'yishimiz kerak niqobni taqishimiz imkon qadar gigiyena qoidalariga amal qilishimiz siz aytib o'tganingizdek shart va zarur hammamiz uyda qoling uyda qoling aziz do'stlar va hammamiz sog' salomat bo'laylik axir ota onamizga yaqinlarimizga farzandlarimizga kerakmiz shu bilan manimcha xayrlashamiz bugungi albatta bugungi haligi juda eng muhim biz muhim deb hisoblagan mavzularimiz shular ediv albatta bizni kuzatishda davom eting biz siz bilan yana ertaga ham e deyarli bugun <laughs> bo'ladi balki ertaga umuman olganda yangi kun muborak bo'lsin ertaga yana yaxshilikda ezgulikda umuman olganda sog' salomatlikda ko'rish hammamizga nasib qilsin kanalga obuna bo'ling подписаться tugmasini bosib qo'ying qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz biz прямой translyatsiyaga chiqqanimizda sizga xabar berilinadi komentariyalarda yozib qoldiring qaysi mavzularni qoldirib ketdik qaysi gaplarimiz noto'g'ri bo'ldi qanaqa mavzularda gaplashishni xohlaysiz Uh, sizga yoqqan bo'lsa layk like tugmasi yoqmagan bo'lsa dizlayk tugmasi telegramda tv kundalik deb qidirsangiz biz bormiz ana o'sha yerda bugun nima mavzular haqida gaplashishimiz to'liqligicha yoritiladi так что biz bilan birga bo'ling hammaga xayr xayrli kun xayrli tun xayrli xullas hayotingiz xayrli bo'lsin oh, oh. <laughs> alloh siz va oilangiz